To'g'ri aytdikamiz, hammani ko'ziga chot kibib ko'rinaveradiganlar sizlar libos to'xonaga olib kirib, tekshirtirib olaverasizlar. Orqa qulf ekan. Yurgani qancha ekan buni? Yurgani 300 ming. 300 ming yurgan, holatlari, choklari, adres ham yo'qlar ekan bor deyapti. Motor, xadavoy, korobkachi. Tana. Mashinada kamchilik yo'q. Prostamix. Prostamix mahsulotimiz to'r burchak va qora qutida joylashgan bo'ladi. U flakon idishda quyilgan bo'ladi. Bu mahsulotimiz bugungi kunda juda ham ko'plab erkaklarimizda uchrayotgan, ya'ni peshob holatida achishish yoki shunga o'xshash holatlarimizga foydali. Nima sababdan biz sizga Prostamix mahsulotimizni tavsiya etamiz? Negaki, bu mahsulotimiz alhamdulillah halol va 100% tabiiy mahsulotdan tayyorlangan. Bu mahsulotimizni sotib olishdan va buni ishlatishdan aslo qo'rqmang. Alhamdulillah barcha bizning mahsulotimiz ishonchli. Bizga ishonishingiz mumkin. Kraskasi qanaqa? 2ta petnosi bor, yurganichi. Charaxu, Toshkentmi bu? 54-55. Bozor qancha qildi aka buni? Do'stlar, telefon qilamiz hozirgi nomerga, kamini chiroyli qilib qilib beradi. Do'stlar, 3000 4000 puli bo'lsa, hududlarga qarab, lafzi halol akalarimizga bemalol dagord qilib olib ketaverasizlar, murojaat qilaverasizlar. Bozor qancha qildi buni aka? 7400. Qara bor ekan, tozami bu? Yo bormi kraskasi? Toza. Toza do'stlar, gap yo'q. Qancha buni pul aka? Buni 6.5 deyapmiz. 6.5 deyapmiz do'stlar. Jichcha o'tamiz telefon. Biz navbatdagi katta aksiyamizni boshladik. Ushbu aksiyamiz yaqinlaringiz hamda oila a'zolaringizni xursand qilishni ayni vaqti. Musofir farzandingizdan otajon, onajon, jannatim onam hamda Ka'batulloh maketidagi ushbu sovg'alarimizni o'z yaqinlaringiz uchun buyurtma bering. Ularni xursand qilish bilan bir qatorda Qur'oni Karim o'qitib, savoblariga ham sherik bo'ling. Ushbu navbolarimiz ichida Qur'oni Karim, tasbehi, Zamzam suvi, mushkambar, yumshoqina bo'lgan joy namozlari hamda bir qancha qo'shimcha mahsulotlari mavjud. Asosiysi, bu go'zal sovg'alarimizni O'zbekiston hamda Rossiya bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimiz mavjud. Quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qiling. Inshaalloh sizni uyingizgacha yetkazib beramiz. Do'stlar, barchaga assalomu alaykum. Bugun xudo xolosa Sparklardan sizlarga har doimdek ko'rsataman. Andijon mashina bozorida Spark narxlari lekin o'zgarmagan. To'g'ri akalar, tan olish kerak, Damazni narxi tushgan, Nexikni ham narxi tushgan, Gentra'ni, Cobalt'ni narxi tushgan, lekin Sparkda sezilarli darajada narx tushmagan. Tushgan, sal kam dedi, nima dedi? Ozgina tushgan xolos. Lekin Spark bilmadi. Matiz ham xuddi shuni singari. Matizda ham narxlar jichi-jichi tushgan. Aytaymi, Damazlarga o'xshab sezilarli tushmagan. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'rsanglar, egalaridan oldim, dehqonlardan oldim, akalar, mashina burishdan oldim, bank xodimlaridan oldim. Hamma-hammasidan bor bo'lsa, Apple yuz Damazlardan ham ko'rsatganman. Damaz ham achib yotibdi, xolos. Spark ham achib yotibdi, Matiz ham achib yotibdi. Demoqchi bo'lgan, naqd pullar ko'tarib kelsanglar akalar, ardan arzon mashinalarni olib ketaverasizlar. Faqat o'zlaringizga bog'liq, shoshilmasdan chot yig'ilib dokumentalni mashinani olinglar akalar. Kanalimiz 600 mingta bo'ldi uje. Hammaga rahmat, do'stlar, addushi qo'llab-quvvatlaydi. Biz faqat bundan buyog'i gazini bosamiz. Toshkent, Farg'ona, Namangan, Qo'qon, Andijon hamma yerdan ko'rsatamiz. Inshaalloh kunlarimiz bo'lsa, sekin Voxaga qarab yurish qilamiz. Voxani ham narxini ko'rsatishga harakat qilamiz. O'zlar to'qqilar, Mahmudjon sizlar bilan birgalikda akalar. Kanalga like bosib, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Birinchi o'rinda sog'lik va omonlik, qolgan hamma narsa topiladi o'zlar to'qqilar. Hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari sizlarga Tashkent Motors'dan do'stlar juda ham katta partiya kelgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar, Jack M3 bu biznesmen akalarimizga xususiy bog'chingiz bormi? Hammasi kerak edi. Xohlasangiz kattarog'i do'stlar Jack M4, bu yerda Jack M3 ni oppog'i bor. Bratishka, men Jack M3 dan M4 dan oldim. Pul toparlardan kerak deganlarga do'stlar, vodovozsiz vodovoz bor do'stlar. Kran desanglar kran bor do'stlar. Yo'q bratishka, elektromobil mingim kelyapti desanglar do'stlar, BYD'ni hamma turdan bor do'stlar. Song Plus'tan tortib Audi'gacha bor, hamma-hammasi bor. Va bizda do'stlar 25 tonnali, 30 tonnali do'stlar tentli, tensiz gruzovoylarimiz ham bor. Nima qilish kerak do'stlar? Ekrandagi nomerlarga murojaat qilish kerak. Mahmudjon kanalidan oldim desanglar, xudo xolosa chotga qilib yetkazib beramiz. Aytgan hamma mashina ham do'stlar nalichida bor. Albatta murojaat qilinglar. Do'stlar, Andijon mashina bozoridamiz, Sparklardan bitta sizlarga ko'rsataman hozir. Egalari ruxsat berganini olamiz. Bermagani qolaveradi. Sababi yo'llarda ham Spark bo'lib ketgan. Oldingidek emas bozor do'stlar, chunki xaridor juda juda kam. Aka, buni qo'yib ber reklamaga? Ha, qo'ying. Necha buni yillar? 10 ta. Kraskasi qayerda? Chaqachuqqa bor, kapotda bor, orqa kapotda. 2014 chaqachuqqa kraskasi bor, kapotda, orqa kapotda bor ekan do'stlar. Yurgani qancha buni aka? 142 ming. Qayerdagi mashina? Motor rasxati yo'qmi? Motor Toshkent.
Gidrolikasi bor. Biz abez mashina do'stlar. Hadoy korobkalari chi? Hadoy korobkalari zo'r do'stlar. Balonlarimiz ana sizlarga ko'rinishlar holati tonirovkalar do'stlar qilingan. Salon qismlarimiz ana sizlarga linonum, polik, sidenya, bar, karpetka, ichki salonlari mana do'stlar ko'rinish holati. Dokumentlari joy-joyda aka. Dokumentlar joy-joyda. Zo'r akalar, orqa tomonlari ham mana sizlarga do'stlar ko'rinishi. Qandaroqda bor aka kraska, polnimi yo? Orqa kaput, oldi kaput, yon boshlarida bor. Bo'laveradi. Eshiklari toza ekan deyapti. Mana do'stlar, 65 talik temir gazlarimiz bor. Choklarini ham holatlari. Necha pul deyapsiz bo'y aka buni? 6000. Yilini necha dedingiz? 14 6000 kami bor. Yaxshi, variantga berasizmi? Necha pul borga berasiz? 3500 pul borga kelishaveramiz. Bozor qancha qildi buni? 57 gibi verilmem. Numeriz aki? 90-624-16-11. Öyle ki bazar izversin. Variant ki bar dostlar bim ol müracaat kılıp gitti orası da. Bu çekiler kim ne? Sarılmaz mı? Ekelerimiz hem kuru yaptı dostlar yani. Kani? Bana mı? Neçi bunu öyle? Avarım var. Spark'ta. 19. Kraskas kanak aki? Uyurda, bu yerde dostlar kraskası borakın, şumkeleri borakın, salonlar deflektörlerini kurutursunlar havalatını. Yapıyorum. Ne ki? Kuruyorlar havalatları. Para belki kaç çeke bunu? 120 bin gürgen dostlar. Kayırdı. Kaputta kraska bu. Pulunu kaç çeke yaz bunu? 7800 akalar kami bor. Variantga berasizmi? Bermaysizmi? Bankchi bank. Bankga beramiz. Bozor qancha qilyapti bu? 7300-200. Bu chi yil aka? Kraskasi qanaqa? Ikkita petnosi bor. Yurganichi? Charaxu. Toshkentmi bu? Toshkent motor do'stlar 270 ming yurgan ekan salonlarimiz ansari ko'rinishi holatlari. Motor hadovlarini hamma yo'g'ini do'stlar tekshirtirib olaverasizlar. Orqa tomonlari ukam deganlarga ana holatlar. Puli qancha buni? 6500 do'stlar, ozgina kami bor. Telefon qilinglar. Aka bu 1-2 qilinganimi? Bu ham bankga chiqaveradi. Buni yili nechchi? Kraskasi qayerda? Eshigi bilan kapotni uchida ikkita betnosi bor do'stlar. ABS tormozlarini ko'rib turibsizlar, gidrolikalari bor, motorlari. Yurgani chaki. Imij kapotlari 240 ming yurgan, tajrobalar ham qilingan. Salonlar ukam deganlarga ko'ringlar holatlarini. Ichki salon do'stlar, patolog qismlari, stokarimiz ko'rinishi. Bemol telefon qilaverasiz. Hamda avtomashina ana ko'ringlar holatini. Orqa tomon ukam deganlarga zadniy vit kamera do'stlar, temir metan chok qismlarini ko'ringlar holatini. Salom varamiz ana. Qancha aka buni narxi? 7800 kam bor. Variantga, barterg'achi. Barterga bor-ku, lekin variantga. Bozor qancha shu 17 dan qildi? Endi chiqdi bugun. Nomeringiz aytib qo'ying. 99533-0101. Uchosigami? Xohlang buni oling, xohlang buni oling do'stlar. 19, 12, 17 naqdga va bank yo'llarini gaplashamiz ekan, qilib beramiz demoqda. Telefon qilasizlar akalar. Tak, Andijon mashina bozoridamiz. Dollar kursini aytib o'tib ketdik orada. 1.235 ga 1.245 ekan. Almashtirib sotib olish. Qo'shpayam aka reklamaga buni? Ha, bo'lmaydi. Nechchi yili? 2014. Kraskasi qayerda? Kraskasi petnosi bor. Petnosi bor akalar. Mana shu yerda petnosi bor. Xolosa? Yurganichi? Yurgani 130. 130 ming yurgan do'stlar. Motor, hadovoy, korobka? Bor, hamma yo'q bor. Hamma yo'q do'stlar, zo'r. Motorlarimiz Toshkent. Bo'lmagan ham. Bo'laveradi. Bemol telefon qilasizlar do'stlar. Va balonlar ukam deganlarga, balon qismlari avtomashinani salonlari deganlarga ana holati. Murojaat qilinglar do'stlar, ichki salon, patolog qismlar, stoykalarimiz do'stlar ko'rinishlari, telefon qilinglar. Qancha buni narxi? 6.5 mingga beramiz.
Kamini qilib bermaysizmi mashinadan? Magazin bahosi 6500 ga do'stlar beramiz ekan. 130 ming yurgan. Temir gazlari bor. 130 ming yurgan deyapti. Variant? Politsiyasi bor, yo'q. Bank, barter. To'lkan naqd pul kerak. 130. Molini qo'yini sotkinchachi. 5-15 ga ajdani qilib berasizmi? Ayting nomingiz. 90li 383 4750. Bo'ldi aka. Aka, telefon qilamiz, bemalol murojaat qilaveramiz. Sovuq, sovuq tushib ketdi. Yo, hozir Spark olyapman akalar. Faqat. Qo'shib kelsa bo'lmaydi. Yo'q. Ha, qarab ketdi. O'taman Gentraga Andelni. Ochingiz duosi nomingiz. Assalomu alaykum. Qanday sizga? Tanishmisiz? Nima gap? Mana sizdanmi? Shuni ko'ryapsiz. Bitta odam kelsa, chaqiraman. Bu do'stlar, mana sizlarga mahallada bitta bo'lib yuraman deganlarga GC Svet. Bemalol telefon qilaverasizlar. Nechchi buninglar? 15. Kaltagichi. So'ksam eshitmagan bu. 2015 so'ksam eshitmagan. Quloqni ham buramaganmizdan. Sizlaganmanding? Tozami bu aka? Yo, bismillah. Tozami bu? Oldi kapotda bor. 165 ming yurgan do'stlar, oldi kapotida bor ekan avtomashinaning. Ichlarini ham ko'rdilar, katalog qismlari. Motor, xadavoy, korobkalarichi? Hamma yo'q zo'r do'stlar. Balonlarimiz ham nasr ko'rinish xolos. To'rt yoramiz ustaxonani xohlagani gapki ko'rsata oladi. To'g'ri aka. Tippa to'g'ri. A bezlari bor ekan-a? A bezlari bor. Nechchi bu aka? 2000? Yo'q, pozitsiya 2. Motor xadavoy yaxshimi qo'yavering? Zo'r, hamma yo'q zo'r. Hamma yo'q zo'r do'stlar. Nasrga avtomashina. To'g'ri aytdi akamiz, hammani ko'ziga chotki bo'lib ko'rinaveradi deganlar. Libo ustaxonaga olib kirib, teshirtirib olaverasizlar. Orqa qulf aka. Qancha buni puli? Benzinmi? Gaz qo'yilmagan. Aha. Hop, 7.5 deyapti, jinni o't beramiz. 7.5 jinni o't beramiz. Variantga, barterga, bankga. Faqat naqdmi? Endi banksan endi o'ynashyapti-ku. Naqd qolgan yaxshi. Bank qilib ber desa qilib bera olamiz. Bozor qancha qildi buni? Bozor qilyapti, 7 nichi pastroqida. Bo'ldi aka, telefon nomeringizni aytib qo'ying. Nomeringiz nechchi edi? 90. 90. 384. 384. 5629. 5629. Qandiroqda bor aka kraska? Betida. Ustidami? Mashina o'zida. Kirilovlarda yo'q. Bo'ldi. Bo'yiga do'stlar teshirtirib olaverasizlar, muammosi yo'q. Telefon qilib olib ketinglar. Yapyo. Bo'ldi. Nima dediz aka? Yana mashinalarim bor. Yana boshqa mashinalar bor. Aha. So'mga sotiladigan bankda turibdi. To'lash olmasdan bank tortib qo'ygan mashinalar bor. Aha, aha. Ashuni hozir agar nima qilsa, ko'rishsa orzora beramiz. Nexia 1 bor, Nexia 2 bor. Matiz bor. Xullas, libo qanaqa mashina kerak bo'lsa, murojaat qilsa, chiroyli qilib yordam berasiz. Ha, beraman. Hozir nomerga murojaat do'stlar qilaverasizlar. Agarda pullar yetmay qolsa, akamiz aytayapti, yo'l yo'rig'ini o'zimiz ko'rsatamiz. Bank xizmatlarini ham chotki qilib, lish bu xullas mashinalik qilaratgan, faqat kelishilgan holati do'stlar. Bemalol hozirgi nomerga telefon qilinglar, akamiz aytdi uje. Keyin 2100 dollarga Nexia 3 bor avtomat korobka, kraskasi ozgina. 2100 dollarga Capital Bank'dan. Nima chiqmaydi uni bozorga? Ab chiqamiz endi Nexia 3 nariyada-yu. Mana kimda? Yo, bilmayman bu akada. 2016 deganda. Yo'q, qilmadim shekilli. Necha o'n yili? Bu 12. 12? Kaltagichi? Yo'q, buni kraskasi yo'q. Tashkent motor. Tashkent motor, kraskasi yo'q. 65 talik temir gazlari bor, zapaskalarini ham ko'ryapsiz. Pozitsiya 2 ekan aka bu. Pozitsiya 2. Probegi qancha? Probegi. Hop, do'stlar, ana oldi tomonidan ham ko'ringlar. Oldini ham tortib qo'ying. Ana aka. Tortib qo'ying oldini. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Mana do'stlar, Toshkent metan gazlari bor ekan. Tozami bu? Yo, bormi? Kraskasi. Toza. Toza do'stlar, gap yo'q. Qancha buni pul aka? Buni 6.5 deyapti. 6.5 deyapmiz do'stlar. Jichcha o'tamiz, telefon qilaverasizlar. Ana sizlarga holati ko'rinish. Hozirgi nomerga telefon qilaverasizlar akalar, muammosi yo'q. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin. Buni ama 63 ga bermadik, 64 ga beramiz. 6300 ga bermadik, 64 ga beramiz. Necha dizelini? Yili 12 Tashkent motor. Bo'ldi aka. 13 bu. Telefon qilinglar akalar. Mana 56 29 qilinib olar. Xo'p aka. O'ng chap.
2018 dostlar, oldu kaputta borakan kraskası. Holati deganlarga mana old tomondan ham ko'rinishlari. Yurgani qancha buni? 156 000. Toshkent motor ABS tormozlari bor akalar. Yo'q, yemayaptimi? Rasvod, pasvod, xadavoylar, karobkalar. Balonlar ukam deganlarga mana sizlarga balonlar. Qayerdiki mashina aka? Marhamat. Dokument bitib turadi sizlar. Turadi, lubojvoy. Ana do'stlar. Nech pul narxatiyasiz bunga? 8000 o'tib beramiz. 8500 dan do'stlar o'tib beramiz. Variantga, barterga, bankkacha. Bankka ham kelishamiz. Variantga ham kelishamiz. Necha pul borga variantga berasiz? 4000 pul. Necha joyga berasiz? 1000 pul. Marhamatdan bo'lsa necha pulga berasiz? Kelishamiz. Buloshidanmi? 2000 atrofida chiqaveraman? Yo'q, 3000. O'z atrofingiz deyman-da. Do'stlar, 3000 4000 puli bo'lsa, hududlarga qarab, lafzi halol akalarimizga bemalol dagovor qilib olib ketaverasizlar, murojaat qilaverasizlar. Bozor qancha qildi buni, aka? 7400. Nomerlar? 93-li. 089 1168. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Aka, telefon qilib, aloqaga chiqib olib ketamiz, murojaat qilinglar. Bu sizdanmi? Qo'shpaymi, necha yil? Assalomu alaykum. Avtomat karobkadan mana qizlar ham so'ragandi, opaxonlar to'g'rirog'i. Avtomatidan bo'lmi ekan, puldan muammo yo'q deganlarga 2013-yil ishlab chiqarilgan. Kapotida kraska bor ekan, yana qayerida bor aka? Orqa eshikda bor. Kapotda bor, orqa eshikda bor do'stlar kraska. Salonlarimiz mana sizlarga ko'rinishlari. Bu 1 yevro mi shundaki? 1 yevro do'stlar, avtomat karobka probegichi. 229. Qayerda mashinasiz? 229 ming yurgan shaharda mashinasi. Stokarimiz ko'ryapsizlar do'stlar va bu tomondan ham ko'rinishlari holatlar. Murojaat qilaverasiz. Orqa tomon tonirovka qilingan jigarlar. Bemalol holati o'ng tomondan, tepa tomondan, ichki salon do'stlar, holatlari yaxshi, murojaat qilaverasiz. Motor, xadavoy, karobka qanaqa aka? Hammasi yaxshi, rasvodi yo'q. Hammasi yaxshi, rasvodlari yo'q. Bo'ldi aka, xo'sh. Koreyski motor ekan, metan gazlari bor. Benzin gazga yuradimi aka? Yuradi. Benzin yuradi, gazga yuradi. Nech pul deyapsiz buni? 6500 kami bor. Necha dizelimi? 10, yili necha dizel? 13. Variant? Barter kami borlar. Barter chi barter? Nomeringiz? 94-li. 454-55. Bozor qancha qildi aka buni? Endi afsusdim. Do'stlar, telefon qilamiz hozirgi nomerga, kamini chiroyli qilib qilib beradi, murojaat qilaverasiz. Xo'p, qaysingiz? Necha buni yili? 2010, ikkinchi pozitsiya. Aha. 100 ming. 2010 pozitsiya 2 probegi do'stlar, 100 ming. Kraska toza. Benzinda do'stlar, kraskalari toza. Yangi 14 balonda qo'yilgan yumshoq. Yangi 14 balonda qo'yilgan yumshoq. Do'stlar, koreyski motor, mana sizlarga holatlari, ko'rinishlari, gidravlikalari bor. Motorda rasvod yo'q. Yo'q. Motor ochilmagan aka. Xadavoy karobkalarichi? O'ta go'zal. Xadavoy karobkalari do'stlar, o'ta go'zal. Linonum Public chiqqan. Ichki salon, mana sizlarga holati, stoykalarimizni ko'rinishlari do'stlar, orqa tomonlarini ham holatlar va bu tomonini ham ko'rinishlari holatlar. Yo'q. Variant chaki? Yo'q, naqd. 6300 naqdga kami bor. Yo'q, faqat naqd. Bozor qancha qildi buni? 57. 5700 ga yurman. Yurgan qancha desiz buni? 100 ming. 100 ming yurgan do'stlar. Benzinda. Benzinda nomerni ayting. 93-li 447-0303. Bo'ldi aka, tinch bo'ling. Do'stlar, telefon qilamiz, aloqaga chiqib, bemalol olib ketaveramiz. Mana aka. Qayerda mashinasiz? Sharxon aka, dehqonchilik. Bo'ldi, o'zlarining nomida dehqonchilik ekan, murojaat qilinglar do'stlar. Bugun yoki ertaga? O bakar, davom etamiz, bemalol murojaat qilib layklarni gumbillatasizlar. Bu nima? 2012-yil ishlab chiqarilgan, 220 ming yurgan, 2 konditsioner bor ekan, kraska toza ekan akalar. Bir shapaloq petno qayerda bor? Krilerimiz uchida bir shapaloq petno. Mana krilerda uchida xolos. Motorlari yaxshimi aka? O'ta go'zal, motor xadavoy вообще. Metan yuraverar ekan, benzinga ham do'stlar haydavorasizlar. Balonlar mana sizlarga. Holatlar ko'rinishi. Tonirovkalar ham qilingan va bu tomondan ham do'stlar ko'rinishi. Salonlarimiz, ichki salon, patologlari, stoyka rukam deganlarga bemalol telefon qo'yinglar. Avtomashina, davomli holatlar. Nima kam bor aka mashina?
biniş kere de gaz bor, gaz kuyuş kere metanla. Koçetka turuş kere edip koyun. Turuş kere gazı koyup, baş metanı kendine bunu. Pulu 6700. Kemi bu. Variant kaçı? Nah pulge solda kalarmış. Bozor kanca gülü ya? Bozor 62 geçe. 6200 geçe dostlar, gülü yaptı telefon kulor aslar. Nömeri zaten koyun. 99'li, 984, 22, 21. Oğlum var, koyun var, gerçekten ne var? Var, bir hafta 10 günü beri oranız. Böyle, ya dostlarım telefon kılıp, alakıda çıkıp gitmemiz müracaat kıyılır. Muçu şey, boş bir reklama gel. Nereye boş? Abi. Bu kızılı dostlar kurşap koyup, diye gelsi yok ki. Biz yoldan bana sarı kurşulama. Bu cek eli ne etçi? 12. Kras kes kıyırdı. 2'te detaylı da 3'te detaylı da xolos 2012 yıl dostlar rengi opboxlar gen avtomat şunda payısı neçi bu? Bari evra mı? Evra ne özü? Salonlar ökem degenler gen nasıl konuş yürgeni kan çeke bunu? Yürgeni 300 bin 300 bin yürgen halatları çokları abis hamiyolar ökem bordi yap motor xadavoy karobkachi tana maşında kamçılığı yok. Maşada kamçılık yok. Kareski motor dostlar. Benzin gaz yürüyor ha. Benzin de özü de. Pulu kança bunu haki? 6300'den dostlar çüşü beremez. Bolu uğradı. Arkadaşlar telefon kulağımız. Variant ki biraz. Bank. Bank. Pazar çı pazar. Neşe bu kaldı? Pazar 56-57 kılıyor. 56-57 kılı yaptı. 6300'den şu veremiz. Nömeriz. 90'lı 274-97-76. Böyle ki. Tınç böyle. Eğer telefon kılığımız, müracaat kılığımız. Hazır numara telefon kılığımız. Şey bu çi, hoş bir reklam mı? Hazır, hoş buldu ya. Yeri ne çöz bunu? 11 ya. Ne çöz buldunuz bunu? Bunu 5900'den hazır ayakı veremiz yaptı. Böyle ki, pazar ezberse. Hop, jigarlar, bemalol telefon qilib o'rasizlar. Andijon mashina bozoridamiz. Spark narxlarini sizlarga ko'rsatdim. Egalaridan, mashina purushlaridan, dehqonlardan hamma-hammasidan ko'rsatdim. Mana bozor bo'ladi jigarlar. Tem bo'lib Spark bozorlari ochib yotibdi mashinalar. Hashi ketgan. Vasiylarga